سلام علیکم بچه که بزن دو باید اگه کنچه کنم ازد دو خالصه من ترودی ساعت 8 داشته زفتر کچوان ازد خاضر و عمله یا مصب بزرگنی طلبتن تق تق کن تیمرلر را وازه هم کرن همه تیشتر بودده آب دو بایده من به ایرپورت پاسپورت کنترول ده من نقی سیم کارت بیرارکن همه گم بیرمدن او منگه بیرده بلمدم نمیگه تک Olmaz, hol hol koyarız. 1 GB bo'ladi ichida buni. 1 GB bir kunga yetarli anaqasi bor. Olmaz. Keyin pul tashab yuraverasiz. Mana bizdan gasitsa. Tak. Nomi, Milit nomi. Stella di Mari. Marina degan shahr degan. Mana bo'ldi. Asl hali ashshinilar hozircha. Zo'r yoqmadilarmi? Ha? Mazaq shu bilan senda. Ha, okey. Hop. Plaj, bassey, router. Bugün 3-chi kunimiz. Boshimiz cho'milishdan chiqmayapti, bor. Mazaq cho'milamdi. Faqat cho'milish hozircha. Ishdan keyin cho'milib, charchoqdan chiqarib. Biz hozir ko'chaga chiqdik, cho'milib bo'lib. Endi topilib chiqaq ketyapmiz. Yana cho'milgani faqat bu safar plyajga. Hop. Yaxshi chorpada qoldi. Tak. Mana bunaqasiga qarab suramiz. Gasitsadan o'zi men bu qaysir ani qismlari ko'rinib turardi bu yoqni. Endi birinchi marta obshi ko'rdim. Juda ham chiroyli. Yaqinlashib qoldi, xudo xolasa. Turishini qaranglar, eng yaxshi ko'rgan mashina qanaqa? Mashina kompaniya mana Porsche. The Pavilion of the Beach mashinasi. Wow. Vertolyot turishi mana. Dubai knows how to impress. They really do. Bu hozircha umrimda ko'rgan eng chiroyli zamonaviy plyaj bo'ldi. 480 Okay. Hello, yes. Yeah, how much is that? The one with all the information you want, just get it from that desk. From that desk. Yeah. All right. Thank you, man. Bulamaz? Ma'muriyatdan so'rash kerak ekan. Tak. Qaliga to'rt taxmin qilaman. Zo'r. Ketdik. Glavniy zadachimiz bo'ldi. Ekonomikani o'ylash kerak. Albatta. Yeb qo'ymas kerak. Mana bitta narxlari bor ekan. 15 minuti, demak, bu yerda 8 dirham is qancha bo'ldi? 8 dirham? Da. Voy, bu 200 300 $250 mı şuna kadar bu For 3000 right? They have discount or the all price fixed price right? Fix mix mı? Yani doğru da bana mı doğru O? Arayda da sığ o koçaki o şarjı da o optum joy yani o rizu var mı bana? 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 Turkiyada Bodrumda $100 $200 1 soatga olishgan ekan. Endi Dubai narx boshqacha, no. Hozir bu aytayotgan summa ham. 15 minut yana 1 soat bo'lsa mayli, 15 minutga mana menga $200. Sal. Mana bu suvda bor-ku, kichkin ichini balovlar ham bor ekan. Tiny fishes. Okay. Beautiful.
Qo'l chiqqaninglardan keyin mana bitta oyoqni yuvsanglar bo'ladi. Yoki mana bitta anaqa bor ekan. Pulli, bilmayman nechidir ham. U tashlaysiz i bemalol cho'milsa bo'ladi. Hozir ko'rsataman. Oyoqlar baribir qum bo'lib ketadi. Men hozir yuvib oldim. Mana bitta Çoğun ana kısa bölerdi, neçidir ha? Paid shower. Okey. Neçidir ha? Turistler hullez. Tengede, iyi. Şu yolmaz. Ucu. Üçüncü günümüz ama. Ha, üçüncü gün. Her gün çoğun diyoruz yani. Bari bay besleyince. Hem de hazır bir çiçe geldik. Hazır gazeteye kaydıp. Çoğunluyup. Gazizamiz yaqinda, shu uchun bu yerdagi tushib cho'milib o'tirman. Qaytib, xudo xolisi cho'milib, keyin mashinaga chiqib ketamiz yana. Uf. Voy, mana buni qaranglar, salqingina. Ana, shukrol. Bu dizaynni ko'ringlar. Buni harakatda. Restoran prosti yozilgan. Bu chiroyli qo'y. Ana, asli hozir o'narsi ko'rsatgan boyga ko'rsatgan narsa. Mamunisi ham anaqa ekan. Yopishtirib qo'yilgan ekan. Naklayka. O'ziniki emas. Bunaqasi ko'rinadi. Ya, beautiful. Sketda odam, u hozir cho'milib chiqib yana ishga boshladi. Hozirgi port, короче, noto'g'ri parkovka uchun, bilmayman. Qanaqa mana noto'g'ri, shtraf yozib qo'yishdi. 1000 dirham. Pakti 300 dollar yo 300 dollar atrofida bo'ladi. Haqiqatan parko ko'tarilmay ekan Dubayda bor. Okay. Hop, boyiga boya do'stim, mana bittan o'tgandik. Endi tomondan qaytib olamiz hozir. Okey, mana shu bor, suv tekin Gollandiyada. Nima? Mana bunaqa narsalar, suv tekin-da. Hamma yo kanal olib ketaverasiz. Videolarimni ko'rgan odamlar bilishadi, Gollandiyada ham bunaqa yaxtalar, nimalar ko'p. Nima qilishadi? Nima deydi? Arendaga olsangiz ham bo'ladi. Gollandiyada. I siz ko'rgansizlar videolarimni. Rasa ko'p. Bu yozda ha, endi faqat qimmatlari ekan. Gollandiyaga o'xshab arzon bo'ladi. Ham bor. Gazetesi. Hop, biz mana hozir gazetaga kirib, ko'milib chiqdik. Endi bahor ishlar bilan ketyapmiz.